temir yo'lsiz qaytmaydigan katta 21 sm 2,5 kilolik boltamiz. O'zini xohishlari bilan Shakir Aji deb yozib berdik. Bu pichog'imiz xudo xolasa chetga chiqib ketyapti. Endi naborini ko'rsatamiz. Bu naborimizda bitta chopqisi bor. 4 xil razmerda ishlangan pichog'i. Bunisi 16 sm asosan terishilgani. Bunisi 18 sm. Tig'lari nejaga qorayib jaylab qolmaydi. Soplari baquvvat tekstil bilan ishlangan. Tig'lari ishlanib tugasa ham mashina turadigan pishiq materialdan ishlangan. Bunisi 22 sm-ligi. Xo'p, bunisi 26 sm. Bitta full qilib olsanglar buni hamma narsalarga ishlab beradi xudo xolasa. Buni bitta kesishni ko'rsatib beramiz sizlarga. Kesishlari joy-joyida ishlangan. Hammasi bir xil kesadi. Umuman tig'lari suvda qorayib jaylab qolmaydi umuman. Suvda qolib ketsa ham hech narsa bo'lmaydi. Umuman mana zo'r narsa xudo xolasa. Kim shunaqa naborlar kerak bo'lsa, biz yana o'zbek ishlarga murojaat qilib, chiroyli qilib tayyorlab, aytgan bo'laringizni mustahkam qilib chiqarib berishga harakat qilamiz.